Assalomu alaykum, qadrli kanalimizni obunachilari va bizni kuzatib borayotgan aziz muxlislar. Sizlar bilan Beruniy Hit komandasidan Sanjar. Salomlar hammangizni Ramazon bilan tabriklaymiz. Uy olma, qo'shni ol deganlaridek, bugungi videomizda bir bechora ayolning necha yillarda qurgan uyini buzib tashlagani haqida video murojaatini sizlarga ko'rsatamiz. Bu video aynan Beruniy tumanida bo'lgan voqea. Videoda aytishicha, ushbu ayolning uyini hech kimdan so'ramay besroq buzib tashlashdi. Zo'ravonlik va poraxo'rlik bilan meni uyimni buzib tashlashdi, deydi videodagi ayol. Videoga like bosib, shu videoni ko'taramiz. Zora shu videoni ko'rib, shu ayolning uyini qurib qaytarib berishsin. Sizni fikrlaringizni kommentariyada kutamiz. Marhamat, videoni ko'ring, o'zingiz tushunib olasiz. Hurmatli Shavkat Miromonovich Mirziyoyev. Mana sizga korrupsiya kerak bo'lsa, mana shug'ullanadigan idora xodimlari bo'lsa, kelib shug'ullansin, hujjatlar bilan tanishsin. Men o'z mablag'im hisobidan turar joyga muhtojligim bo'lganligi sababli 2018-yil aprel oyida siz tomonidan joriy qilingan aksiyada ishtirok qilib, turar joyimni yashashga yaroqli holatga keltirib qo'yuvdim. Qo'shnimiz bilan nizo bo'lganligi sababli menga hujjat tayyorlab bermay, uyingizning hujjati yo'q, turar joyingizning deb uch xonasi pollangan, ichiga peshi, deraza eshiklarini qurib qo'ygan joyimni men noyabr oyida huquq idoralariga ariza kiritishga murojaatga ketganimda men yo'q paytimda kelib mana bu ahvolga keltirib tashlashgan. Hurmatli Miromonovich, bu qaysi moddasiga to'g'ri keladi? Qonunning qaysi moddasiga? Men tushunmadim. Qonun o'zi nima? Qonunni buzish nima? Avval ogohlantirish xati olishiga qaramay turar joy qurdi Nurullayev O'rozboy. Unda amaldor bola bor. Amaldor bola bor. Puli ko'p odam. Elning imomi, imomchilikdan bo'shatishgan bo'lsa ham Qarmonni mulla. Qarmonni mana bolasiga hadya qilgan 2016-yilgi sutlangan turar joyi 96 metr kvadrat bilan hadya qilgan 3 xonali joy turibdi uniki. Lekin menikini buzib tashlashgan. Nima sababdan? Agar mening joyim buzilmay turganda qonun bo'yicha Nurullayevning turar joyiga ruxsat berilmas edi qurishga. Nima sababdan? Agar uning qarorli tomorqa yeri bo'lganda ham mening mana bu turar joyimga 173-chi modda servitutni qo'llab hujjatlashtirib berish kerak edi, plashatka berish kerak edi. Mana mening mevali bog'im. Endi menga bosim o'tkazib, mana bu teraklarimni, mana bu gujumlarni qo'parib tashab, mana bu turgan joyni bu yoqqa surib salasan. Sening haqqing, huquqing yo'q deyishyapti. Shu to'g'rimi? Zamona zo'rdiki, paymona ko'rdiki bo'ldimi? Mening yashashga haqqim yo'qmi? 90-yil qaynotam Xo'janapesov Haybullaga kadastr hujjati spravka bilan berilgan. 26 uy 53 desatki yer. Mana men qaramol bog'i qo'yibman 78 jonman, 78 shu tomorqa yerdan dehqonchilik qilib kun ko'raman. Aybim shumi? Qonunni buzganim shumi? Men tushunmadim, qonun buzarlik nima o'zi? 30 yillik nalog bor. Iltimos sizdan, hurmatli Shavkat Miromonovich, men qayta ekish qo'llayman yerga, bug'doyning izidan tomorqa yerimdan mollarimni mol o'ndirib olaman. Lekin Nurullayevlar, ota bola Nurullayevlar 30-50 sutik tomorqa yerga ega bo'lishiga qaramay mening kunchiqish tarafimga o'tib, mana mening zamona zo'rdiki deb zo'rlig'i tik kuch ishlatib joyimni buzib turar joyimi menga moddiy zarar ko'rsatib qo'yibdi. Beruniy prokuraturadan shu paytgacha hali hech kim kelgan emas. Holing nechuk deb so'raydigan odam yo'q mendan. Sizdan murojaat etishdan o'zga ilojim qolmadi.
iltimos sizdan huquq idoralariga majburiyat yuklaysizmi? Bilmadim, menga amaliy yordam bering. Men yashashga haqlimanmi, yo'qmanmi, shuni ayting. Bu yerda sizning 2016 yil may oyidagi farmoningiz 2019 yil avgust oyidagi farmoningizga qarshi ish ko'rilyapti. Agar men qonunni buzgan bo'lsam, menga chora ko'rsin. Korrupsiya, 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 paroxo'rlik, tanish bilishchilik avjida. Iltimos sizdan moddiy yordam, amaliy yordam bering, amaliy yordam. Videolarimizga like bosgan bo'lsangiz, like bosganlarga katta rahmat. Keyingi videolarimiz qanday bo'lsin, qanday yo'nalishlarda video olaylik, takliflaringizni video ostida kommentariyaga yozib qoldiring. Biz albatta har bir kommentariyani o'qiymiz. Video tugadi.